Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Qarmoqlar super olamiga xush kelibsiz. Mana bu qarmoq akamizni do'konlari. Akamiz ham, do'stimiz ham, Islomjon do'stim. Mana bu qarmoqlari. Bog'lot tumani, Nangal mahallasi. Kelaverasizlar, har xil qarmoqlardan bor. Antikvar narsalar bor. Mana Ramazon narsalari ham bor. Ramazon. Hamma narsalar bor mana. Gapirib qo'ying, qora aka. Hurmatli tomoshabinlar, bu Ramazonni narsalari ham bor bizda. Arzon va sifatli. Hammasini chiroyli narxda qilib beramiz. Ramazon portik, keyin Ramazon bayroqlari, har xil narsalar bor. Xullas, kerakli narsalar bizda bor. Mana og'iz ochish uchun, yopish uchun har xil ko'rinishda duolari bor, idishlari bilan chiroyli. Bizda hamma narsa arzon va sifatli. O'zgacha. Nomerlarni aytib qo'ying. Kelib, ko'rib olishlaring mumkin, baho berishlaring ham mumkin. Nomeringizni aytib qo'yasiz. Nomerimiz 91lik 143 48 13. Kelaverasizlar, aytdi. Hamma Sizlarni narsalar bor. ko'ramiz. Ketdik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.